Hammaga assalomu alaykum. Mana bugun Mastercard zakaz qilganmiz. Shuni ochyapmiz. Pochta orqali bepul yetib kelgan. Mastercardni ochilish jarayoni ham hammasi bepul bo'lgan. Ravnaq bank orqali qabul qilgan Mastercardimizni hozir konvertdan ochib ko'rsatamiz sizlarga. Demek bu Mastercard'ımızı nima maqsadda zakaz berganmiz ve nima maqsadlarda foydalansa bo'ladi. Birinchidan online pakukalar uchun online biror narsa sotib olmoqchi bo'lsangizlar, ayniqsa AliExpress'dan любой narsa sotib olsangizlar bo'ladi. Demek ve online platformalarda ishlashingiz uchun mesela Upwork'da Connect sotib olish uchun kerak bo'ladi. Biz şu maqsadda zakaz qilganmiz. Mana Mastercard bu yerda demek ariza varaqasi menimcha. Hop. Mana bu ko'rinishda yetib kelgan. Bunu bu yerden açamız. Demek benimki bu yerde instruksiyalar verilgen ve mana bu kağızda bizni kodumuz yaşırıngan. Men onu sizlarga açıp göstermeyeyim. Mana bu demek Mastercard. Endi biz bunu qanaqa qilib zakaz qilishni sizlarga o'rgatamiz. Birinchi navbatda Ravnaq Bank mobil ilovasini yuklab olib va u orqali shaxsiy ma'lumotlaringizni kiritib, asosiysi demak Aviasales Mastercard'ı orqali demek zakaz beriladi. Hammaga rahmat. Like bilan like bosib, kommentariy yozishni unutmanglar.